Ayol kishi agar erini ruxsatisiz ko'chadan bir qadam chiqadigan bo'lsa, Xudo farishtalar to qaytgunigacha la'natlaydi. Ayol kishini to yana qaytib kelgunigacha la'natlaydi, gunohkor bo'ladi. Erini ruxsati bilan chiqish kerak. Ayollarimiz nima qilyapti? Er 8 da ishga kelsa, deylik mana 12 da obedga keladi, g'irrat borib kelib olaman ishdan kelgungacha deb aytib yuramanmi shuni ham deb qo'shningizga ham chiqmang hatto, agar eringiz ruxsat bermagan bo'lsa. Yoki shuni ruxsatini olib olish kerak. Dadasi ishga ketganingizda zarur ish bilan palonchi qo'shnimnikiga chiqyapman, paqir kerak bo'lib qolib yoki bir suv kerak bo'lib qolib, shularga ruxsat berib qo'ying deyish kerak. Ya'ni er jonivoram ham mayli xotin, man ishdaligimda shunaqangi zarurat mana chekka chiqqan oilalar bo'ladi. Man onamnikiga bir o'tib kelsam mayli, unga ruxsat bor. Qo'shninikiga mayli suvga chiq, igna so'rab chiqar, ip so'rab chiqar, mayli unaqalarga ruxsat. Lekin boshqa joyga mendan beruxsat chiqmagin degan bo'lsa agar, unda boshqaga mana umumiy ruxsat olib olish kerak bo'ladi.